Assalomu alaykum hammaga, Foizli oshxona kanaliga xush kelibsiz. Bu safar sizlar bilan uy sharoitida Italiya oshxonasiga mansub, hammamizga juda ham tanish bo'lgan pitsani tayyorlaymiz. Foizli oshxona. Birinchi bo'lib pitsani xamirga apara tayyorlab olamiz. Idishga 1 osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq tuz, 3 osh qoshiq o'simlik yog'i yoki undan ham yaxshisi zaytun yog'ini solamiz. 1 choy qoshiq quruq drojdje va 1 stakan iliq suv qo'shib, shakar tuzlari erigunicha yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi 2 osh qoshiq un solamiz. Yaxshilab aralashtirib, aparani iliq joyga ustini sochiq bilan yopib, yarim soatga olib qo'yamiz. Oradan yarim soat vaqt o'tdi. Ko'rganingizdek, shunaqa ko'pik hosil bo'lishi kerak. 2 stakan oldindan elib olingan unga aparani qo'shib yuboramiz. Avval qoshiqda, keyin qo'limizda elastik qo'lga yopishmaydigan xamir qorib olishimiz kerak. Agar un kamlik qilsa, azginadan un qo'shib yorsak bo'ladi. Xamirni yaxshilab qor bo'lganimizdan so'ng, uni teng 2 ga bo'lib olamiz. Agar kichkinaroq pitsa qilmoqchi bo'lsangiz, 3 ga bo'lib olsangiz ham bo'ladi. Xamirni yaxshilab unlab, zuvalachalar yasab olib, paketga yoki idishga o'rab, uni yarim soatga oshirgan olib qo'yamiz. Xamir oshib bo'lganidan keyin pitsaga solinadigan masalliqlarimizni tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi. 200 gram mozzarella sirini qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Buni o'rniga boshqa qattiq sir ishlatsangiz ham bo'ladi, lekin mozzarella siridan tayyorlangan pitsa haqiqiyga o'xshab chiqadi. 2 ta kichkina pomidorni yupqa pare qilib kesib olamiz. Qizil balg'ar qarampirini mayda kubik shaklida to'g'rab olamiz. Men 1 ta pitsaga balg'ar qarampiri qo'shdim, ikkinchisiga qo'shmadim, shuning uchun hozir yarimtasini to'g'rayman. Qora zaytunni, marinovni, shampinyonlarni va kolbasani pare qilib to'g'rab olamiz. Umuman olganda, pitsada eng asosiysi faqat sir bo'ladi. Qolgan ingredientlarni esa xohlagan uyingizda bor narsalardan tayyorlasangiz bo'ladi. Misol uchun, go'sht, sosiska, indeyka, qazilani ishlatib tayyorlasangiz bo'ladi. Mana masalliqlarimizni to'g'rab tayyorlab oldik. Endi duxovkani oldindan 200 darajaga yoqib qo'yib, pitsani xamirini yoyishni boshlaymiz. Stolga azgina jo'xori unini sepib olamiz. Bu unni ishlatishimiz sababi jo'xori unida pitsani chetlari qarsildoq bo'lib, mazaliroq bo'lib chiqadi. Xolasanglar oddiy un bilan yoysanglar ham bo'ladi, buni katta ahamiyati yo'q. Xamirni qo'limizda 10 so'ngina ochib olib, hamma tarafi bir xil qalinlikda qilib yoyib olamiz. Ortiqcha unlarini qoqib tashlaymiz. Agar sizlar ham menga o'xshab idealni dumaloq qilib yoya olmasangiz, qolipga o'lchab chetlarini kesib olsangiz bo'ladi. Xamir ochib bo'lganimizdan keyin pergament qog'oz solingan listga uni joylab olishimiz kerak. Men oldindan xamirni listga joylab olish ishidan chiqibdi, keyin rosa qiynaldim uni joylaguncha. Xamirga birinchi bo'lib 2 osh qoshiq tomat pastasini yoki ketchup surib olamiz. Men ko'pincha ketchup ishlataman, lekin bu safar o'zim tayyorlagan tomatdan ishlatdim. Pitsamizga bir xil qalinlikda chiqishi uchun vilkada xamirni teshib chiqish esingizdan chiqmasin. Hamma masalliqlarimizni ketma-ketlikda chiroyli qilib joylashtirib chiqamiz. Tayyor bo'lgan pitsani duxovkaning 200 darajasiga 10-15 minut sirlari erigunicha pishirgani qo'yamiz.
Mana juda ham mazali pitsamiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rganingizdek, uni uy sharoitida sizlar ham bemalol tayyorlashingiz mumkin. Retsept qiyin emas, shuning uchun 100% uni hammada o'xshab chiqishiga ishonaman. Buni bir marta tayyorlab yeb ko'rganingizdan keyin ko'chadan pitsa olib yemasligingiz aniq. Mana videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. YouTube Fayzli oshxona kanalimizga obuna bo'linglar, like qo'yinglar va bu videoni do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.